Assalomu alaykum, yozyovon TV kanali kuzatuvchilari, sizlarni abiturentlarni javoblar varaqasi bilan tanishtirishni boshlaymiz. Bu yerda Shukurova Durdona Alimjon qizi nomida tekshirilgan qandaydir chalkashmovchiliklar, DTM chalkashmovchiliklar tufayli Mahliyaxonning ishlagan test javoblari chalkashib ketgan. Durdonaxonni ishlagan test javoblariga Mahliyaxonni javoblari tekshirilgan. Buni yaqqol dalil sifatida 4-chi javobda B ni belgilagan, lekin D javobda xato qilib olingan. Buni da bilishimiz mumkin. Bu DTM aybi. Xo'p, endi sizlarga shunday holatda ham o'zini yo'qotib qo'ymagan abiturentlardan karantin paytida Ne'mat va Shahriyor Oybek o'g'li, shu bola maksimal 189 ballini jamg'arishga muvaffaq bo'ldi. Hamda ijtimoiy tarmoqlarni portlatib yuborgan, hamda DTMni to'liq yuzini ochib bergan o'sha mashhur Oybek ancha hozirda Akfa universitetida o'qishga davlat grant asosida qabul qilingan. U insonga, Oybekka rahmatimiz bildiramiz. U DTMda ishlash holatini bizga ko'rsatib bera oldi. Misol uchun 33-chi savoli ancha DTMlardagilarning holati bo'ldi. Hamda esa ijtimoiy tarmoqlarda ushbu video keng tarqaldi. Ko'rib turganingizdek, nazoratchi stul tagiga nimadir qo'yilgani aks etgan. Bu haqda davlat DTM markazi niqob qo'ygan kuzatuvchi partantaga niqob qo'ygan deya ta'rif beradi. Bilmadik endi kim qanday tushunadi. Bu yog'i bizga qorong'u. Lekin ushbu video rolik ijtimoiy tarmoqlarda nihoyatda ko'p marta aylandi. Nazoratchi parto tagiga narsa qo'ymoqda. E'tiborli bo'lishingizni so'raymiz. Ushbu videoda ko'rishingiz mumkin, yaqqol. Videoni xiraligi tufayli natijalar ko'rinmaydi. Xo'p, keyingi ball. Bu ham o'zini yo'qotib qo'ymagan abituriyentlardan va nihoyat o'ziga ishongan abituriyentlarimiz va nihoyat maksimal ball 206 ball, 206. Hamda yilning eng omadli talabasi va shuning bilan birga 2020 yil eng